Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Bugun 2022-yili 4-oyning 8 kuni juma. 2 haftada bir qatim chiqadigan videoga chiqishim. Bu hafta yana bir necha xabarlar bor, yetkazib qo'yadigan. Eng chong xabar tunugun 4-7 kuni nima BDT Rossiyaniki BDT kishilik huquq konsuldagi salohiyatini vaqtincha to'xtatib qo'yibdi dedi. Bunu İngilizce suspended dedi, terminated emas. Terminated qilgan bo'lsa oxirlashtirdi deyə bo'ladi. Suspended degan gap, xuddi siz bir xizmat ishlab etib, xizmat o'rnidan sizni vaqtliq vazifangizni to'xtatib qo'ygan o'xshash ish endi. Xizmatdagi o'rningiz davomli turaverdi, lekin burunqidek huquqingizni yurgizolmaysiz. Buni suspended deydi, shunga suspended qildi. Bu işimon aytı bir qiziqarli bir ishlar bo'ldi, tunki bilet tashlash. Buningda BDT'niki 150 jaraq a'zolari bilet tashlab ekan, 93 davlat qo'llabdi, 24 davlat qarshi chiqibdi, 58 davlat huquqidan voz kechibdi. Odatda shu bilet tashlagan, qo'llagan va qarshi turganlarniki nisbati 3dan 2dan yuqori bo'lsa, o'tadi ekan bu. Ashta bo'g'ashqa bu tasdiqlanib o'tibdi. Shunday qilib Rossiyaniki BDT kishilik huquq konsulidagi salohiyati vaqtincha to'xtatilibdi. Endi buningga qarshi turganlarning ichida albatta birinchisi Xitoy, uningdan boshqa yana Iran, Qozog'iston, Kuba, Belarus, andikin Suriya qatorliq davlatlar bor ekan. Anandikin huquqdan voz kechganlar ichida Janubiy Afrika, Brazil, Meksiko, Hindiston qatorliq davlatlar bor ekan. Shunday qilib qarshi chiqqan 24 davlat. Bu 24 davlat mush kishilik huquqini dafsanlik qilishda eng danqva davlatlar bu qatim qo'l ko'tarib o'zini yana bir qatim oshkorlabdi. Uniki birinchisi Xitoy. Endi xabarimizda bor, biz uchun aytgan chog'da Rossiyaga qaragan chog'da Xitoyniki kishilik huquq dafsandichiligidagi jinoyati ig'irroqdi. Uyg'urlarga solgan ziyon nuqtasini aytgan chog'da. Ammo Xitoylar tashqi chet elniki muxbirlarni, tekshiruvchilarni ularni qat'iy kirgizmaganligi uchun Xitoy Uyg'urlarga zodi qanday ishlarni qilganligini dünya bilmegenlik için, yoki uni resimini ko'rmagan, videosini ko'rmagan, yerda adam yo'q, buni davomli diqqat qilib turadigan. Ayta bo'lganligi uchun hozir endi Rossiyaniki bu jinoyati ustunlikni egallab, ma'bir yuz berdi. Xitoy yanılamkin BDT'niki kishilik huquq konsuliniki a'zosi. Xitoydek bir davlat 1 milyondan ortiq Uyg'urlarni o'ldirib etgan 7 yilning ichida. Mushtaq bir davlat hozirmi endi kishilik huquq konsulida huquq tutib o'tiryapti. Bu bir fojia. Yolg'iz Uyg'urlar uchun emas, dunyo uchun bir fojia. Men bu to'g'riliq Twitterda inglizcha davomli yozyapman. Aslida bu qatim Rossiya ustidan bilet tashlagan chog'da, Xitoy ustidan bilet tashlash kerak hech bo'lmagan chog'da. Unda ish bo'lmadi. Shunga bizga kelayotgan adolatsizlik yolg'iz bu emas. Davomli adolatsizlik ichida yashayapmiz. Mayli Xitoydan bo'lsin, mayli dunyodan bo'lsin. Buningga bizning boshqa amalimiz yo'q hozircha. Tünögün xabarlarni ko'rgandan keyin Microsoft shirkatiniki qurg'uvchisi Bill Gatesniki bir gapi esimga kelib qoldi. Dunyo odil emas, uningga ko'ngin degan bir gapi. Shu bizmi hozir ko'ndik, hozir iloji yo'q. Xudoyim bo'lsa, keyingi qadamda Xitoyning ustidan jazo qilinadigan ishlar bo'ladi. Bu haftadagi ikkinchi cho'ng xabar, bu tunugunki bir xabar. Amerika'nınki 3. çoğun rəhbəri, Muavin Prezident'in kelib turadigan Amerika Avam Palatasındaki bayanatçısı, Speaker of the House deydi. Nancy Pelosi haqida bir xabar chiqdi. O nima desanglar, bu xonim aslida yaqinda Osiyoga bir ziyorat planlagan ekan. Aslida ikki davlatga bormoqchi ekandik, Yaponiya bilan Koreyaga. Keyin bu planı sal o'zgartib, Koreyaga bormay Tayvanga boradigan o'zgartibdi ekan. Yaponiya bilan Tayvanga boradigan. Shu ishlarni tayyorlab turibsa, tunugin bu xonim
Xitoy virusi bilan yuqumlangan chiqib qoldi. Chiqib kelib, shuning bilan bu qatimqi safarni vaqtincha to'xtatib qo'yib turdi hozir. Endi keyinchi qanday bo'ladi uqilolmaydi. Bu Xitoylarni tipirlatayotgan bu ish. Nancy Pelosi'niki Tayvanga bormoqchi bo'lganligi Xitoylarni tipirlatayotgan. Tunugun butun Xitoy bo'yicha bir kun Nancy Pelosi'ni tillaydigan bir ishlar bo'lgan tashviqotda. Ammo bu ish shuning bilan to'xtab qoldi. Endi bu ish agar Nancy Pelosi hozirgi sharoitda Tayvanga borsa, bu yaxshimiti, yomonmiti degan jihatlarda har xil ko'z qarashlar bor. Ba'zilar bu aslida bormay tug'ini yaxshi deb, endi shu Xitoy virusi shunga yordam qildi deb o'ylayotganlarmi bor. U nima degan chog'da hozir dunyo Xitoyni bir o'rinda mixlab turib, butun kuchini yig'ib Rossiyaga taqobil turyotdi. Rossiya bilan Putinga. Agar endi Nancy Pelosi mustaq bir vaqtda Tayvanga borsa, Tayvan tarafdan yana bir oldingi safdan birisi ichilib, dunyoning diqqati ishkiga chechib ketish ehtimoli bor degan ko'z qarash bor. Endi bizniki Uyg'urlarning manfaatini aytgan chog'da meniki qarashim, agar Xitoy Tayvanga bir hujum qilsa, bir fursat keldi Uyg'urlar uchun. Agar Xitoy Tayvanga hujum qilsa, xuddi bu qatim Rossiya uchragandek bir taqdirga uchraydi kam deganda. Aşağı boğazqa şunla Uyg'urlarga bir fursat tegadi. Endi ba'zi odamlar deyishicha, hozircha Rossiya va Putinni bir taraf qilib turish kerak. Xitoyga diqqatni chashmay turib deb shundaydi. Aşağı ko'z qarashlarmi bor endi. Ishqilib bu ish yuz bermadi. Nancy Pelosi'niki Tayvanga boradigan ishi hozircha to'xtab turdi. Endi uchinchi mazmun men bugun so'zlaydigan sizlarga Rossiyaniki Ukrainaga qilgan tajovuzchiligi haqidagi yangi umumiy ahvol to'g'ri qisqacha tushuncha beray deb qoldim. Bir kun chorshanba kuni bu vaqtda Amerikaniki davlat mudofaa ministrligi Pentagondan bir doklad berib tikan muxbirlar yig'inida shuniki xulosani qisqacha deb qo'yay dedim. Bugun Rossiyaniki Ukrainaga tajovuz qilganiga 44 kun bo'lgan kun. Xabarimizda bor, aslida Rossiya bu urushni 2 kundan bitiramiz deb kirib, keyin 2 hafta degan hozir 2 oy bo'lay deb qoldi. Urush to'xtamadi. Nihoyat og'ir vayronchilik, fojialar yuz beryapti hozirmi. Rossiyaniki askarlari Kiev, Ukrainaniki poytaxti Kiev bilan Chernihiv deydi. Chernihiv degan 2 rayondan butunlay chekinibdi hozir. Askarlarni chekinibdi. Janub tarafda undaq cho'ng o'zgarish bo'lmabdi yaqin. Janub tarafda deganimiz xabarimizda bor. Rossiya janubdagi 2 o'lkani besib oldi bular, besib ularniki mustaqilligini itiraf qildi. Shunga janub tarafda bir og'ir ahvol bor. 2 o'lka Ukrainaniki qo'ldan ketib qoldi Rossiyaga. Ondan keyin janub tarafda ruslar askarlarini Ukrainadan Belarusga o'tkazib achkitibdi. Maqsad ularni qaytadan bir tartibga solib, qaytadan qurollantirib, qaytadan bir tamoq yuzib degandek. Ularni biroz o'ngshab, yana qaytadan kirdiganga. Shimol tarafdagi Rossiyaning askarlari Belarusga chiqibdi hozir. Endi hozirgi Pentagonniki farzcha bu nimadan shimoldan chiqayotgan Rossiya urushlari ehtimol qaytadan qurollanib, tartibsizlik qilingandan keyin bular Donbas rayoniga berish mumkin deydi. Donbas rayoni degani Abataman degan 2 o'lka joylashgan janubdagi rayon. Bu askarlarni shu yapirish mumkin deb qaraydi ekan Pentagondan. Endi bu qatim shu Ukrainaga tajovuz qilib kirgan Rossiyaniki Ukrainaning ichiga kirgan askari, sağa askari 130 taktikalik grup deb ataladi ekan. Taktikalik grupidan 130 ni kirgizgan ekan. Mush qatimki tajovuzchilikqa 130 bu har birisida 800 dan 1000 askar bor ekan. Shunga agar 1000 askar bor desak 130 ming askar degan gap. Mush qatim Ukrainaga tajovuzchilikqa ajratgan askar mashaq ekan. Bulardan hozir 80 guruh bor, hozirmi Ukrainaning ichida ekan. Demak 80 ming askar bor degan gap Ukrainaning ichida. Hozir endi askarlardan 30 guruhini
Donbas rayoniga ajırtıptı. 80 bin kişilikten 30 mini, 30 gruppa degende 30 bin asker degan gap. Bularni hazır Donbas rayoniga ajırtıptı. Ularniki sani ehtimal 24 mingdan ko'proqda edi. Ondan keyin xabarlarda bo'lgandek Ukraina bu qatam qandaqdir burunqilardek ko'p sonli Rossiya askarlariga ko'p askarlarni bevosita yuzimizni silib unday urush qilmadi. Xuddi bir partizan urushidek Ukraina askarlarining ko'ngli olmaydi. U bu yerlar mukib yurib etib degandek ashta qilib Rossiyaniki dakkisini beryotdi. Hozirgi muafalarga qarata Ukraina askarlarimi o'zini qaytadan tangshyapti deydi. Askariy kuchninki tarqilish o'rinlashtirilishida ularni o'zini tangshyapti deydi. Bugungichilik Rossiya jami 1450 boshqarilgan bomba etibdi Ukrainaning ichiga. Misaildan 1450 ni etibdi. Endi hozir bu bir qancha kun ichida xalqaroga bakrak chiqib ketgan rasm, video, andan gap so'zlar asosan Bucha degan rayondan bo'yotdi. Bucha degan rayonda Ukrainaniki ig'ir qirg'inchilik bo'ldi. Buni endi rasmiy irqiy cho'ng qirg'inchilik deb atadi. Endi o'lib ketgan odamlarning soni deb aytgan chog'da bek ko'p emas ekan. Endi bu fojianiki yiniki yo'q, fojianiki yaxshisi yo'q albatta. Yinigimi yo'q. Fojia degan fojia, qirg'inchilik degan qirg'inchilik. U nuqtadan aytgan chog'da bu Bucha rayonida yuz bergan qirg'inchilikning darajasini to'lashtirishga bo'lmaydi. Lekin endi odam soni deb aytgan chog'da Bucha shahrining ichida o'lib ketgan odamlar, o'ltirilgan odamlar 320 ekan. Ondan keyin shaharning sirtida u bu yerda o'ltirilgan odamlar 90 dak bo'lib, hozirga qadar jami 410 odam o'ltirilibdi. Endi o'ltirish ahvollari vahshiy. Buniki bir qism videolarim chiqibdi. Ondan keyin hozir bir necha nuqtalardan bu qirg'inchilikni isbotlayotdi xalqaro. Bu yerda Rossiya bilan Xitoy e'tirof qilmadi. Bu qirg'inchilikni e'tirof qilmadi. Bu Ukrainaniki o'ynagan o'yini, bular artistlarni chiqib, yolg'ondan o'lgan qilib, ayaga yetqizib qo'yib turib, shularni rasmga taqib deb bular rasmiy bo'tdan chaplayotdi xalqaro jamoatga. Lekin buni xalqaro jamoat bo'lib Amerikadagi bir cho'ng sun'iy amra shirkati sun'iy amrada tatgan rasmlar orqali buni rossiyalik isbotlayotdi. U qandaq degan joyda ash ko'chalarda o'ltirilgan jasadlar 3 kunning oldida tortilgan rasm bilan tunugun yangidan tortilgan rasmlarni solishtirib bir-birisiga ularning o'xshash ekanligi, agar ortisib qolsa 3 kun bir o'rinda yotolmaydiganligini faraz qilib olsang bo'ladi. U sovuq havo sirt emas. Bir eng esli mehmonxonada 3 kun sen midirmay jimiyat desa, halanı jimiyat qizmak hal tez endi. Aşta başqa bunu bu jihatdan isbotlayotdi. Ondan keyin Rossiya bu Bucha rayonida qirg'inchilik qilib qolgan joyda birisi bularniki shuni ishni qilib qolgan askar kuchi xil danqova askarlar ekan bular. Ayni vaqtda Putinniki mukofotlarga erishgan odam o'ldirishda danqova. Shular qilib qolgan ekan bu ishni. Ondan keyin bular shu odam o'ldirish jarayonida 50 yoshdan tuvan erlarni asosan o'ldirib o'tibdi. Yo'lda uchirganlarning hammasini. Uchirganlarning hammasini. 50 yoshlardan cho'nglarni qo'yib qo'ygan ekan, ular qo'rqganlardan hozir shu ko'rgan, amilafon ko'rgan kishilar o'tirib chiqib, afonni davatidi. Bunda qildi deb. Masalan, birisini so'rab olib, yo'lda o'ltirib qilamikin, qalisiga oqisdan miltiq etib o'ldirib o'tgan ahvollarni. O'sha davatidi. Shunga undan boshqa hozir Ukrainami maxsus adam o'rlashtirib xalqaro muxbirlar va tashuvchilar birlashtirib, shu 410 odam qancha yosh, qacha o'ldirilgan, qandaq o'ldirilgan, o'ldirilishdan burun qiyin qisqa qolganmi, masalan, ayollar bosqinchilikka uchraganmi? Mushuning hammasiniki tafsili ahvolini dialoq turg'izib hozir. Shunga biz bu ahvollarni olsak, nayt ko'nglimiz yerim bo'ladi. Sababi nima desa, Xitoylar nayt ko'p uyg'urlarni o'ldiryapti hozirmi shundoq, ammo ular maxfiy kechisi, andaki bir tarqaq holatda. Men bir inglizcha so'zni o'tirib qo'ydim. Distributed mass murder deb. Tarqaq keng ko'lamli qirg'inchilik deb atadim buni. Ashta boshqa xalqaroning qo'lida isbot yo'q. Rasm, video
yoki odamlar nisbat qiladigan odamlar yo'q boshqa uyg'urlarning ahvollari shubhati yepilib qolyotidi. Man 9 million yo'q qolgan ishga o'tgan 2 million 100 ming lagerdan turmaga ketgan 1 million 800 ming degan andan 2014 yildan keyin o'ldirilgan o'lib ketgan uyg'urlarning soni milliondan oshdi degan gaplarni to'xtamay dayotaman. Twitterda, suhbatda, videoda muxbirlarga hammasi deb kelyapman. Lekin Ukrainada seçtiğin çağda bizim qo'limizda isbot yo'q. Aşta boğaşqa Uyg'urlarning ahvoli dunyoning diqqatidan tatamidi. Ondan keyin bizim o'lib ketgan, hozir qadar o'ldirilgan, o'lib ketgan milliondan ortiq odamlarimizning hech qanday delosini turg'izish imkoniyati yo'q hozir. Bir qism qarindoshlar tutilgan Uyg'urlarning sarxillarniki delolarini turg'izib ish qilyotdi. Ularning soni necha yuz endi. Ammo amaliyotda bo'lgan ziyonli seçtiğin çağda Ukraynadagi ishlarni hargiz seçtiğili bo'lmaydi işte ahvolda. Ukraynaning ishiga kelgan chog'da xalqaro kishilar, muxbirlar, tekshiruvchilar amalan xalqaga bora oladigan bo'lganligi uchun faqat Rossiyaning qo'li bilan bo'lmasa, bular bu ishlarni tekshirib, tafsil tekshirib, hozir bu chog'da bo'lgan ahvollarni işte aniqlab o'tiribdi. Biz uchun bir cho'ng adolatsizlik. Endi men bugun qisqacha deb aytadigan 4-chi tema Rossiyaniki Ukrainaga tajovuz qilib kirishi Xitoy uchun nimadan darak berdi degan masala to'g'ri qisqacha to'xtalaman. Xitoy 5-da ta'kidlangan bu urushda biz neytral holatda turamiz, o'tirmadan tutamiz, hech kim taraf turmaymiz deb jakarlab kelyotdi. Bu qip-qiz yolg'onchilik, hammamiz bilamiz. 4-chi ayniki yo'q, 4-chi ayda 3-chi ayniki 20-chi kuni Üçüncü emasken, ikinci ayındaki. Olimpik ikinci ayının 21. günü başlandı. İkinci ayının 20. günü Putin bilen Şi görüşken, görüşüp 21. yılda olimpik musabakası boldu. Şu musabaka tüyendeki lamkin Rusya Ukrayna'ya tajovuz qilib kirdi. Şu an Xitoy biz oturmadan da turimiz deb jakalab keldi dunyoga. Amaliyotda bo'lsa unday emas. Xitoylar intayin xo'shib ketdi Rossiyaniki Ukrainaga kirganiga. Ularningki dazalaring degan gapi Rossiya biz uchun yerga ko'milgan bombalarni dasab beryotdi degan gaplarni dedi. Undan keyin bugun Ukraina ata Tayvan deb. Rossiya Ukrainani ep bo'lgandan keyin biz Tayvan olamiz deb noyda gul qaqalari ichib ketgan Xitoylarniki. Shunga bu jihatda Rossiya bilan Xitoyniki bir qism ko'z qarashlarida intayin o'xshashlik bor. Masalan, Rossiyaniki bu qatim ko'rsatgan sababi Ukrainaga kirishdi. Birisi Ukraina qadimdan tortib Rossiyaniki bir qismiti deydi. Ikkinchisi Ukrainaniki NATOga a'zo bo'lib kirishi Rossiya uchun bir bexatarlik tahdidi paydo qiladi deb ichki sababni bahona qilib turib Ukrainaga kirdi. Endi xabarimiz bo'lgandek Xitoymi Tayvan azaldan Xitoyniki bir qismi deb kelyotdi izchil turda. Ashta bo'g'ashqa bu qatim oldidan Rossiya Ukrainani olsa, ondan keyin biz bu Tayvanni olamiz degan cho'ng bir umidvor bir holatda turib Rossiyani qo'llagan bo'la. Bu jihatda Rossiyaniki ba'zi dokladlarim bor o'tirib chiqqan Xitoyniki plani haqida. Xitoy bu yil kuzda Tayvanni olmoqchi degan narsani Rossiyadan xabar qilib bo'lgan amaliyotda. Hozirgi kishilarniki farzicha bu yil 10-oylarda Xi Jinping qayta taxtga o'tirsa, shunda keyin mumkin Tayvanga urush boshlashi mumkin degan farazlar bor. Endi hozirgidek Rossiyaniki mag'lub bo'lishi bilan bu ishlar hali keyinga surilib ketdi yoki kishilarning farzicha ya uzun muddatgacha bo'lmaydi, bo'lsin uzun suzilib ketdi, nima yoki qat'iy bo'lmaydi deb boshqa qarayotdi. Yaqinda NATO'niki sekretari uch qalda Xitoy yolg'onchilik qilyotdi degan gapni dedi. Ondan keyin NATO'niki bir jiddiy yig'inida Xitoyni Rossiyaga yordam bermanglar deb ogohlantirdi. Bu NATO'dan bo'lgan ishlar. Amerika Xitoyni ogohlantirdi. Ogohlantirdi, agar Rossiyaga yordam qilsa biz undaq qilamiz, bunday qilamiz degandek. Demak, mushlarning hammasining ma'nosi nima degan chog'da Xitoy biz sening nima ish qilayotganligingni bilamiz, ogoh bo'lgan. O'zingni tart degandek signalni berdi Xitoyga.
Shuning bilan bu qitimki Putin'niki Ukraynaga kirishi Tayvan masalasini yana bir Tayvan masalasiniki xalqaralashishini yana bir seviye, yana bir baldaqqa yuqori ko'taryapti. Xi Jinping'niki Tayvanga kirish tushishi ehtimol barbod bo'lgan bo'lishi mumkin. Endi bu yerda yana bir deb qo'yadigan bir ish bor. Ukraina bu qatim Rossiyaga tajovuzga uchrashdan burun Xitoy bilan yaqindi. Xabarlarda bor, Xitoyniki birinchi yasagan aeroplan to'shish kemasi aircraft carrier buni shu Ukrainadan sotib olgan Xitoylar. Biz o'yli sotib olgan deymiz, motor yo'q. Qepini sirtqi qurilmasini yasab qo'ygan, ammo motor yo'q bir parxod, uni Xitoylar sotib olib, biz uni bir bag'ich qilamiz, ko'rgazmaxon qilamiz deb sotib olib, uningga motor o'rnatib, birinchi parxodni yasab chiqdi. Bu parxod Ukrainadan kelgan. Ondan keyin Yevropadagi davlatlar ichidami Ukraina Xitoyniki bir yo'l, bir balvoq qurilishiga eng baldir kirgan davlat bu. Ukrainaniki plani o'zini Rossiya orqali qo'g'dab, ondan keyin Xitoyniki yordam bilan o'ziniki iqtisodini taraqqiy qildirish. Bu bularniki aslik plani bu. Lekin bu qatimki Rossiyaniki tajovuz qilib kirish bilan bu aslik planni butunlay to'xtadi hozir. Endi bu yerdagi yana bir muhim masala shu Yevropadagi bir qism ellar bo'libmi burun kommunizmga aylantirilgan Rossiya besilib kommunizm tuzumiga aylantirilgan davlatlarniki xil ko'p qismi shu Ukrainaniki yetakchiligida Xitoy bilan yaqinlashgan burun. Bu qatim urushdan burun. Bu qatim ularning hammasi cho'chidi. Cho'chib hozir endi Xitoy bilan bo'lgan munosabatda burun munosabatlarni uzish tarafdori qarab ketyotdi. Şuna bunundan da Xitoyniki Ukraynani setvetganligi Türklik rol o'yindi bu ahvollarda. Dünya bu davlatlar ko'chidi biroz. Aslida ish mundaq ekan deb. Shunga Ukraynaniki Xitoy bilan bo'lgan iqtisodiy munosabatlarimiz shunga bilan to'xtaydi deb faraz qilinyapti. Hozir endi mushqitimki Xitoyniki rasvochiligi shu Rossiyani qo'llab, o'shalar bir maydonda turib qilayotgan ishlariningki turtkisi bilan Xitoyniki dunyoning nazaridagi kredit deb qo'ydi. Ishonchlik holati yo'q bo'ldi asosan. Dunyo Xitoyni yana bir qatim tunib yetdi. Haqiqiy abdi bashirsin, zodi bu qanday davlat ekan degan narsani. Hozir ham Xitoydan cho'chidi nurg'un davlatlar shuning bilan dunyo bilan Xitoy bilan bo'lgan munosabatni uzish tarafda tirishishga boshlayotdi. Mushqitimki urushdan burungi ahvol nima desanglar, bo'libmi Yevropa. Yevropaniki neft va tabiiy gazlari Rossiyadan kirdi. Andaki sanoat buyumlari Xitoydan kirdi. Shunga Yevropa ham Rossiya bilan ham Xitoy bilan nayda chambarchas bog'lanib ketgan. Endi ma urushdan keyin bularning hammasi biroz cho'chib, bu bo'lmaydi ekan deb hozir ham Rossiya ham Xitoy bilan bo'lgan shu iqtisodiy munosabatni uzishga qarab tirishishga boshlayotdi. Endi buni nayda tezlik qilib qo'yib bo'lmay ekan, masalan bu yilning ishida mumkin. Uni tadrijiy qilmasa bo'lmaydi. Aşağı herhalde bu cihetki işler başlanıptı hazır. Hazır nurgun devletler özündeki Xitayga salgan meblağlarını yoki qurgan zavodlarını achkityapti hazır Xitaydan. Bu bir cho'ng yuzlanish hazır. Andan keyin chet eldan Xitayga saldigan meblağlar asosan to'xtabdi. Yangidan mablag' saldiganlar hazır endi mablag' salmaydigan bo'lib burun planlarini o'zgartib, ama shu bir holat shakllanib turibdi. Mushu sabablar tufaylidan Xitoydanki sanoat ishlab chiqarish miqdori nihoyat zo'r darajada tuvalligida turibdi hozir. Endi mushtaq mingiverib Xitoy hukumatiniki ag'dirilishiga ilib boramdi bormamdi. Bu to'g'riliq hozircha bir narsa deyish qiyin. Lekin umumiy yuzlanish Xitoyniki iqtisodiy jihatdan nihoyat qattiq ojizlashishiga qarab mingyotdi hozir. Bu bir biz uchun bir foydali ahvol. Xitoy hukumati hozirgi hokimiyati ag'dirilsa, uyg'urlar uchun bir fursat keladi. Endi 5-chi mazmun Xitoy haqida hozircha ba'zi xabarlarni yetkazib qo'yay. Hozir Xitoydagi eng chong xabar Shanxayda bo'layotgan ishlar. Shanxayda Xitoy virusini bana qilib turib,
Şanxayliklarni butunlay qamıvatdi hukumat. Xabarlarda bor, Şanxay shahrining o'zida 25 million nüfusi bor. 25 million. Uyg'urlarniki burungi nüfusidan ko'proq. Hozir endi shu Şanxayliklarni qattiq bostirib buniki alameti ikki tarafda. Birisi qattiq qo'rqityotdi Şanxayliklarni. Hozirgi nima virus keng ko'lamda tarqalib ketish darajasiga bormabdi, lekin shu kengayish bosqichida ekan, lekin portlash xarakterlik emas. Aştaq bo'lsa-mu, Şanxayliklarni sulab bo'lar. Bir tarafdan hukumat ularni qo'rqityotdi, ikkinchi bir tarafdan Şanxayliklarniki bütün huquqini musodir qilyapti bo'lar. Bütün huquqini musodir qilyapti. Mushkil ifodasi bor. Endi meniki o'zimniki shaxsiy qarshi, albatta men boshqa xabarlarga diqqat qilaman. Xabarlarda bo'lgandek, Xi Jinping Xitoyniki hokimiyat beshida intan qattiq huquq kurishi bor. Bu huquq kurishi asosan Xi Jinping guruhi bilan Jiang Zemin guruhi o'tirsida. Bu Jiang Zemin guruhi Shanxayga joylashgan. Asosiy kuchi Shanxayda. Xabarlarda bor, Jiang Zemin bosh sekretar bo'lishdan burun Shanxayning boshlig'i aslida. Deng Xiaoping shu yerdan o'stirib kelgan Jiang Zeminni. Boshqa boshqa Shanxay izchil turda Xi Jinpingga qarshi ko'rsatib kelayotgan bir shahardi bu. Mushqitim endi virusning bahoni qilib turib Shanxayni joyladi Xi Jinping. Men o'zimda faraz qilaman. Uyg'urlar Xi Jinpingniki tashqi dushmani edi. Bu yerda men tashqi dushmani deb atashimdagi sabab, agar Amerika Xitoy bilan urush qilib qolsa, Uyg'urlarni qurollantirib Xitoyga qarshi urush salti Uyg'urlarni. Ash nuqtadan qaragan chaqda Uyg'urlar Xi Jinping uchun tashqi dushmandi. Shanxay bo'lsa ichki dushman. Hozir Xi Jinpingniki hokimiyatiga eng chong ta'sir qilayotgani Shanxay. Ashta boshqa bu qitim shu virusni bahona qilib turib Shanxayning advini beryotdi deb tushunaman. Hozir endi buniki konkret ifodalari nima desanglar, Shanxaydami shu virus bahonasi bilan karantin qilish bahonasi bilan yangidan tug'ilgan bolalarni ota-onasidan olib o'tish, erlarni kasal yetayotgan ayollardan olib o'tish, anakin 70 yoshdan oshgan buvay momaylarni baldırdan olib o'tish ishlari yuz beryotdi. Anakin odam o'lish intayin ig'ir. Yaqinda yoqi shu binodan sakrab o'zini o'ltirayotgan videolar hali chiqyotdi. Men bu Twitterga natijasini chiqarib qo'ydim. Nayt obdan qurilyotdi u narsalarmi. Ishqilib bu Shanxayda qilayotgan ishi ma'lum darajada bizniki vatanda qilgan ishlarga o'xshab qoladi. Endi bizning vatanda lager turmaga tushayotgan Uyg'urlarning ahvolini bilmaymiz. Dunyoga chiqmaydi ancha. Andiki son jihatimi bak ko'p. Lekin hozir Shanxayliklarni hukumatniki buyrug'iga shartsiz bo'ysundiradigan qilish mushu nuqtada elib borayotgan tadbir Sharqiy Turkistondagi tadbirlarga o'xshab ketadi. Men sizlarga isil deb kelyapman. Xi Jinpingniki bir plani bor. Uyg'ur nüfusuniki 3dan 1 qismini o'ldirish, 3dan 1 qismini sulib etish, qolgan 3dan 1 qismini yerim mashina odamga aylantirib qo'yish. Faqat buyruq bo'yicha ish qiladigan hukumatniki hech qanday gapiga yo'q demaydigan holatga kelib qo'yish. Bu Xi Jinpingning plani edi. Hozir Xi Jinping Shanxayda qilayotgan ish Shanxayliklarni shu otomaton yerim mashina odam holatiga akilishga qarab ketayotganda qiladi. Buning ifodalari bak ko'p hozir. Mush nuqtadan aytgan chog'da hozir Shanxayda qo'llanayotgan odamlarni o'zgartirish tadbiri bizning Sharqiy Turkistonda qilayotgan tadbirlarga biroz o'xshab qolyapti. Endi Xitoyniki mushu jihatdagi ishlariniki nihoyatda chuqur tarixiy yiltizi bor. Xitoyni tadqiq qilgan qarindoshlar biladi bu ishni. Masalan, Shang Chunshu degan bir kitob bor. Bir inglizcha Shang Chunshu Lord Shang deb ataydi. İngilizce Lord Shang degan odam milodidan burungi 359 yilidan 338 yilgachalik bir kitobni yozgan ekan. Shang Chunshu degan kitobda. Mush kitobda odam idora qilishniki 5 taktikasi o'tirib qo'yilgan.
Birincisi boshqaruvchilarni boshqaruvchilar yoki birisi hukmdor, ya'ni birisi hukm nima? Boshqaruvchilarni xabarsiz qoldirish yoki dunyoda bo'layotgan ishlardan xabarsiz qoldirish. Ondan keyin ideyani birlikka keltirish. Tunyi Sishan. Xitoyniki Tunyi Sishan degan narsani shu yaqinqi davrlarda bunday ko'p o'tirib chiqib ketdi. Millat inqilobidan chiqqan, hozirmi bor, hozir qadar markazniki qo'llanayotgan taktikalarning birisi shu. Mush narsa amaliyotda buningdan 2000 yil burun vujudga kelgan Xitoyda. Boshqaruvchilarni ishlardan xabarsiz qoldirish, ondan keyin ideyasini birlikka keltirish birinchi taktika. İkincisi, davlatni kuchlik, xalqni ojiz saqlash. Davlat kuchli bo'lsin, iqtisodiy jihatda, xalq ojiz, kambag'al bo'lsin. Uchinchisi, boshqaruvchi xalqni hardirib etish. Boshqaruvchi xalqlarni kambag'al qo'sig'ini och tutib, uning butun kuchi bilan tirishmasa, o'zining qo'sig'ini boqolmaydigan holatga akib qo'yayotdi. Ularniki hukumatga qarshi turadigan cho'lis tegamaydi. Üçüncü taktikisi şu. Dördüncüsü, boshqaruvchi xalqda hech qanday g'urur qo'ymaslik. Xalqniki g'urur, iftixorini butunlay yo'q etish. Buni Xitoylar Uyg'urlarga ig'ir darajada qo'llandi bu taktikani. Hozir Shanxayda qo'llanayotdi bu ishlarni. Ondan keyin beshinchisi, aslida o ikincisi davlatni kuchli xalqni ojiz tutish ekan, beshinchisi boshqarulan xalqlarni kambag'al tutish. Ularniki hech qanday ularda hech qanday mol-mulk bo'lishga yo'l qo'ymaslik. Buni xabarlarda bor, Xitoyda xalq hech qanday yerga ega emas. Mening yerim bor, manchimo yerim bor yoki men uyni sotib oldim degan bilan u yerlar amaliyotda hukumatga tava. Uylarni sotib olgan taqdirda uning yeri faqat xalqqa 70 yildek tava, undan keyin hukumatga o'tib ketadi. Chiqib Xitoyda fuqarolarniki hech qanday mulki yo'q. Yer mulki yo'q. Hammasi hukumatga tava. Mushu taktikalar buningdan 2000 yil burun kelgan. Xitoyda paydo bo'lgan, hozir qadar qo'llanayotdi buni. Yaqinda Shanxayda bo'layotgan ishlarniki bir qism ifodalari mushu taktikaga asoslangan endi. Xitoy haqidagi yana bir cho'ng xabar shu Rossiya Ukrainaga tajovuz qilib kirgandan keyin dunyoda bir Xitoy tarjimonlik qo'shini shakllandi. Bu qo'shin nima qilyapti desanglar, Xitoy faqat o'zining ichki tashviqotlar uchun ishlatayotgan har xil maqola, doklad, xabar bu narsani tarjima qilib inglizcha chiqarib bordi. Buningki asosli bir muhim nuqtasi Xitoydagi Ukrainaga qarshi Rusni qo'llash, Ukrainaga qarshi turish sohasida chiqayotgan har xil matbuot xabar dokladlari. Ondan keyin Xitoy hokimiyatininki beshliklarni qilayotgan gaplari. Mushlarning hammasini uturliq tarjima qilib inglizchaga dunyoga chiqarib bordi bular. Ashning bilan bu ishniki dunyoning Xitoyni tushunishida intan kuchli rolni o'ynaydi hozir. Shunday bo'lgani uchun Xitoylar yaqinda chidayolmay qoldi bu ishlarga. Chidayolmay Allahni tillab, sen xoin jasus dunyoning yuz o'rgichilar deb Xitoyninki ichidagi Xitoy hokimiyati ishlaydigan kishilar necha milliondan bor, 20 milliondek. Mush odamlar adab tilayotdi bularni. Amaliyotda bularning qilg'ini faqat tarjimonlik. U gaplarni qiluvchilar Xitoyning o'zining ichidagi odamlar. Bularni qilayotgan tarjimonlik. Tarjimonlik qilib shu Xitoyning ichida Ukraina, Rossiya haqida nim gap so'zlar bo'lyotdi deganni dunyoga olib buning roli intayin cho'ng bo'lyotdi. Biz burun Xitoyga ishonmang deb, Don't Trust China deb misol bir qism ishlarni qilamiz deb tirishib baqqan. Lekin kuchimiz bakchiq ojizdi. Amaliyotda biz bir Facebook mu bor, Don't Trust China degan, Xitoyga ishonma degan. Ashlarni qurishga sababim shu'di. Dunyoga Xitoyniki haqiqiy avtobashirsini ichib berishdi. Hozir endi biz o'ylagandan necha 10, necha 100 yasi yaxshi ahvolda o'tirishdi bu jihatda. Xitoyniki haqiqiy avtobashirsini dunyoga ichib berish jihatda. Endi temani biroz o'zgartiraman.
NASA to'g'liq bir necha yig'iz ahvolni deb beray, bir necha ahvollarni. Yaqinda o'tgan haftaning ichida NASA 2023 yillik hamchotni e'lon qildi. Amerika hukumatidan NASA'ga qanchalik pul berganligini kelar yillikqa. Kelar yilga bergan pulsi 26 milliard dollar ekan. Men NASA'ga 2004-yilda kirdim. NASA'ga kirgan vaqtimda NASA'niki yillik hamchoti, xarajati 10 milliard dollar ekandik. Hozir uningga 20 yil bo'lay deb qoldi. Bugun 2022 yil bo'lsa, bu yilning oxiri 19 yil bo'ladi. Şu 10 milliard dollardan 26 milliard dollarga o'sibdi hozir. Bu bir yaxshi ish. Amerika hukumatiniki NASA'ga yanılamlaydı. Ko'ngil bo'lib bir ifodasi. Bu hafta o'tgan chiqqan ikkinchi bir cho'ng xabar. Xabarlarda bor NASA shu tashqi planetalarni tekshirib aniqlash jihatlarida nurg'un kuch chiqaryapti. Men shu tashqi planetalarni topadigan Alam teleskopining ishini uzun qildim. Yaqinqi 2-3 yil sal boshqacha o'zgargan qilayotgan ishlarim hozir o'sha yana qaytib kelmoqchi yaqinda. Shu tashqi planetalarni izlab yurib, hozir topgan tashqi planetalarning soni o'tgan hafta 5000 dan oshibdi. 5000 tashqi planetalarni topibdi. Endi hozir qadar buni tashqi planetalarni tepish bevosita usullardan emas, tashqi planetalarni bevosita ko'rish orqali emas, boshqa choralar bilan tepatdi. Masalan, Miyada yulduzi bor, buni oldidan yo'g'on bir planeta o'tadi bunda. Xuddi bizim Quyosh bilan Yupiterga o'xshash planeta, cho'ng planeta. Bu oldin o'tgan vaqtida yulduzniki nurini biroz to'sib oldi, oldiga kelgan vaqtida. Shuni siz mandaq bir yerdan teleskopni mishaga qarshi qo'yib turib, shu nurni o'lchasangiz, har qatam planeta ana yulduzning oldidan o'tgan vaqtida uniki siz o'lchaydigan nur ozroq tuvalaydi. 0.1% tuvalaydi. Shuni qarab turib, hamisha bir planeta bor ekan, cho'ng. Bu her mançı günde bir qatam yoki mançı yilda bir qatam ana yulduzning oldidan o'tadi ekan, uning cho'ng'i mançı ekan, massasi mançı ekan, degan narsani olib chiqadi. Bunda cho'ng planetalar asosan gaz planeta, bizning Yupiter mashtaq, Yupiter Saturn deganlarimiz gaz planeta endi. Uningda insonlar yashash mumkinchiligi yo'q. Bu bir usul. Yana birisi boshqa planetalar yulduzni aylangan vaqtida, masalan, siz teleskopda miyani qarayapsiz, planeta miyaga kelgan chaqda tortish kuchi tufaylidan yulduz azroq midaraydi. Siz planetani ko'rolmaysiz. Hozirgi yulduzlar bizdan bekshiraq. Teleskopla qarasangiz, bu planetani o'zidan nur chiqmaydi. Yulduzdan chiqqan nur bu planetalardan 10 milliardasi kuchlik. Hatta bu boshqa planetani ko'rolmaysiz. Faqatlamkin yulduzniki azroq midirg'ini qarab turib, masalan, planeta miyaga kelganda mezgi midiraydi, miyaga kelganda ezgi midiraydi. Ko'rib turib, miyada planeta bor ekan deb hatta bayqaydi. Asosan shu ikki chora bilan bayqayotdi hozir qadar. Hatta bayqalgan planetalarning soni 5000 dan oshibdi o'tgan hafta. Endi hozir NASA'da qilayotgan teleskop, yasatgan teleskop tashqi planetalarni bevosita ko'radigan teleskop. Hozirgi planda bu 2026-yillari qo'yib berilmoqchi. Men o teleskopning ishini 15 yilda qildim. Yaqinda yangi tipdagi birisiga yana kirmoqchi. Mushtaq bir o'tgan hafta mushtaq bir xabar chiqdi. Yana bir xabar shu chorshanba kuni men qatnashgan bir turdagilar bizning idoraniki bir mukofotga erishdi. Nima desanglar, u bir teleskop, kelarchilikqa qo'yib bermoqchi bo'lgan teleskop. Bu teleskop yer sharini aylanib yurib, yer sharidagi karbon gazi, andikin metan degani patqoq gazi deymiz biz, patqoq gazi, andikin karbon 4 oksid, karbon dioksid deydi. Mushundaq zaharlik gazlar yer shariniki qayalardan chiqyotdi. Qanchalik miqdorda chiqyotdi degan narsani butunlay xaritalashtirib chiqadigan bir teleskop endi. Men mushqa qatnashgan, unikini shu osmonga chiqishdan burun tajribaxonada qanday sinovlarni yapirish kerak, u sinovlarning qadam bosqichi qanday bo'lishi kerak, shu sinovlarni qilish uchun qanday narsalar ketadi, uni nereden setib olamiz degan ishlarga mas'ul bo'lgan. Bizningki shu butun guruhdagilar, shu teleskopniki shu guruh, shu sanaqatgan guruhdagilarga mukofot berildi chorshanba kuni.
Bo'liqi bizning idora miqyosida yoki NASA miqyosida bilgan emas. Bir alayda mukofot shaklida badi faqatla shu yer shari ilmiy boshqarmasi deb boshqarim bor. Earth Science Directorate deydigan. Shu yerdan bir mukofot berdi bizning guruhdagilarga. Mana shu ishga qatnashgandan shunga deb qo'ygim keldi. Endi eng oxiri to'xtalganim Uyg'ur xabari. Bu hafta vatandan hech qanday xabar kam edi. Xabar alomatimiz hozir. Sizlarga deb qo'ydigan bir cho'ng yaxshi xabar bor. U xabar nima desanglar? Uyg'ur bolalari piano o'ynaydigan nota kitob bitdi, bir kitob. Kitap bitti. Ben buniki nashr qildirish pulisini Uyg'ur Project Fondidan bilgan mağdurumuz yaqinda nashr qildirmoqchi. 500 dona dastlabda. Ashta bu boshqa bolalarga piano o'qitgan ota-onalar quloqlarini tutinglar. Turkiyada chiqdi bu kitob. Shunga bu sizlarga yuz ko'rishdi. Pat yaqinlar bir necha hafta ichida mumkin. Bu kitobniki birinchisi davom ishlanayotdi. Davomida endi boshqa sozlarmi bor. Hozir bir qancha guruh bor. Qarindoshlar, kasb ahlilari buni tuzyapti. Mana shuning birinchisi. Buniki shu nashr qildirish, tayyorlash, nashr qildirish chiqimlarini biz ko'tarib beramiz. Kitobni tarqatish ishlarini shu kitobning avtori o'zi qilmoqchi. Endi bunday kitobni chiqarayotganlar nurg'un ajr singdirib qo'yatdi buni. Raqammaydi, bizni talab qilmaydi dastlabda. Biz endi kitobni tarqatish ishlarini shularni o'zi qo'yapmiz. O'zingni tarqitinglar agar ancha pul topa olsanglar pulni tepib o'zinglar burun tatgan sindigan amginglarniki chiqimini chiqirib olinglar, haqqini chiqirib olinglar deyapmiz. Lekin hozirga qadar mana kitob chiqarib, undan ancha kirim qilib baqa ahvollar asosan yo'q. Biz nashr qildirish haqqini chiqarib berdik, lekin kitobni u qog'ozi tarqatgan taqdirdami aran yo'l kirasini aran chiqaryapti. Shunga o kitobni tuzuvchilarga asosan hech qanday iqtisodiyatdan foyda yo'q. Şuna bunu bir sizlarga deb qo'yay dedim. Ondan keyin bu gapni deyishimdagi bir sabab biz Uyg'ur Project Fondidan mushtaq chiqimlarni iyana orqali to'plagan pullardan chiqarib beryapmiz. Bu albatta men deganimdek bu kitoblarni chiqarsak bizga hech qanday kirim yo'q, bizga kirim yo'q, avtorlarga asosan kirim yo'q. Asosan yo'l kirasi bilan tugaydi bu narsalar. Shunga mushtaq ishlarni davomli qilishimiz uchun sizlarniki iyaninglarga qarashliq biz. Hozir bir yan to'plash qilyapmiz biz. Facebookda, andagi PayPal'mi bo'ladi, tor betimizmi bor. Mush orqali yana qilsam bo'ladi. 5 yanning 2 kuni oxirlashadi. 2022-yillik yana to'plash hozir davomlashyapti. Bo'lsa, shuni bir ovoz qo'shib qo'ysanglar. Ondan keyin men o'tganda sizlarga dedim 5 Uyg'ur hikoya kitobimni nashr qilmoqchi deb. Maaşının bir görünüşü qağalın çıkandı. Bu kitaplar maştaq rənglik, resimlik 5 kitap bu qatim nəşrdən çıxdı. Hər birisini 1000 dalından bastırmaqçı. Bununki nəşr qilish haqqını bilən biz mağdurumuz Türkiyəyə. Çünki bu kitabın yaqını çıxdı. Bu kitabın ahvalına oxşaş chiqimini biz ko'tarib beramiz, nashr qilish chiqimini qolgan setib taqtish ishlarini olib turib o'zi qiladi. Albatta men degandek ular mashaqqa pul topadi ekan deb o'ylab qolmanglar, asosan bekor qilyotidi. Yo'l kirasini chiqarib undan ancha ishni hozirda ishning ahvoli yo'q. Shunga bo'lsa qo'llab qo'yinglar bizni. Endi bizga halqi naytda ko'p yordam qilgan yer yo'q. Hozir qadar shu iyani bilan ketyapmiz. Shun bundan keyin qanchalik ishdan qilayimizmi shu iyandan to'plangan pulga bog'liq shunlashqa bo'lsa o'ylab qo'ysanglar. Mana bu Ramazon oyi, saxovat oyi ekan. Iyani qilishni o'ylayotgan qarindoshlar bizni o'ylab qo'ysanglar. O'tgan juma kuni iyani yig'ishni boshlagan Facebookda. Bugunga qadar Facebookda iyani qilgan kishi 19 kishi, Torda 2 kishi iyani qildi, undan keyin PayPal'da 1 kishi. Bir kun $200 iyani qildi. Undan keyin Turkiyadan bir qarindoshimiz iyani qildi. Ashta qilib hozir hamma pulni yiqqanda $1500 ko'proq pul bo'ldi. Biz dastlabda $15,000 nishon qilgan.
O'tgan yil 15 ming dollarni nishon qilib pul yig'sak, 53 ming dollar yig'ilgan. Undan 33 ming dollarni Turkiyadagi Uyg'ur Yar fondiga berdik. Turkiyadagi ishlarga xashlash uchun. U pullarni nimalarga xashlanganligi maqatimga chiqargan Facebook'dagi yan to'plash chaqiriqida bor ko'p asana bo'ladi. Bizdeki köpünç pullarımız şu Türkiye'deki qarindoshlar, Türkiye'deki ishlar uchun xashlanyapti. Biz Uyghur Project Fondi'da qilayotgan ishlarimizdami faqat Türkiye'deki qarindoshlarga haq beramiz. Qolgan yerdagilarga ancha haq bermaymiz. Sababi Türkiye'de bu turmush bek qiyin. Ashta bo'lish uchun ashta qilyapmiz. Shunga bo'lsa, shu bizlikka yan to'plashga bir kuch qo'yib qo'ygan bo'lsanglar. Andan keyin Amerikadan iyan qildigan qarindoshlarning ichida shirkat orqali iyan qildigan qarindoshlar bor. Bu yilmi ishlar planlandi, boshlanib bo'ldi ancha. Buniki sonlarini kerak bilamiz. Men shu chaq deyman sizlarga. Amerikada boshqa davlatlardan bo'lishi mumkin. Amerikada bir qism cho'ng davlatlar agar siz bir kirimsiz tashkilotga $1000 iyan qilsangiz, masalanga, shirkatdan $1000 qo'shib beradi. Sizga iyani $2000 bo'lib kiradi. Ba'zi shirkatlarniki 200% qo'shib beradigan eyi bor. Masalan, bir oyning ichida, shu 3-oyda 200% qo'shib beramiz yoki 5-oyda 200% qo'shib beramiz degan. Bu nima desanglar, shu oyda agar siz Uyg'ur Project fondiga $1000 iyani qilsangiz, u pul Uyg'ur Project fondiga $3000 bo'lib kiradi. Shirkat $2000 chiqarib beradi. Shunga Amerikada cho'ng shirkatlarda ishlayotgan qarindoshlar bir tekshirib baksanglar. Sizlarning shirkatlaringizda bu ish bormi ekan? Bu Amerikada bek umumlashib ketgan ish. Amerika xalqi iyani qilishga intayin qodir. Iyan to'plash qilsa ajoyib pullar yig'ilib ketadi. Shuning bir muhim sababi Amerika hukumati, Amerikadagi shirkatlar kishilarni saxovat ishlariga to'p qo'shishga chaqirib, mushtaq bir tuzilmani bekitib chiqqan endi. Shunga buniki shu saxovat ishlaridagi roli bek cho'ng. Shunga Amerikadagi qarindoshlar, cho'ng shirkatlar ishlayotgan qarindoshlar o'zinglarning shirkatini bir tekshirib baksanglar. Agar men iyani qilsam, shirkatga qancha pul qo'shib berdi ekan deb. Uyg'ur Project Fondi kirimsiz tashkilot. Amerikada rasmiy tizim oldigan kirimsiz tashkilot. Buni shirkatning orqali tekshirsanlar chiqadi bizniki. Uyg'ur Project Fondimizning ismi chiqadi shada. Iyani qilaman, shu o'rin iyani qilaman desanglar, shirkatdan apini qo'shib berdi. Shunga mushqa bir kuchab qo'ysanglar, endi biz o'tgan qatimda dedim, biz qilmoqchi bo'lgan ishlarimizni shu yig'ilgan pul qaratib qilamiz endi. Pulimiz qilolmaydigan gap. Ashta bo'g'ashqa bo'lsa shu Ramazon oyida hamma qarindoshlar bir to'p qo'shib qo'ygan bo'lsanglar. Bugün deydigan gaplarim shunchalik. Bulundamsa, Xudoyim bursa, yani 2 haftadan keyin ko'rishaylik. Men Facebook'dagi yan to'plash mazmunini bugun bir qatam yanglab qo'yman. Xudoyim bursa vaqtim yetsa, yoki bugun vaqtni yetmay qolsa atlarda qilaman endi. Shunga ashun bir qarab, andan keyin bir kishilik to'p qo'shib qo'ygan bo'lsanglar. Ma'qulamsa, kelar qatam ko'rishga omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.